Kelin, bloger kelin, o'g'ri kelin, noshukur kelin, bir kunlik kelin, chilim chekkan kelinchak, dovdir kelin, yolg'onchi kelin, vaysaqi kelin, dobron kelin, sayohatchi qaynona kelin, esi past kelin, nafsi buzuq kelin, erkak shoda kelin, erkatoy kelin, o'yinqaroq kelin, ayyor kelin, o'g'ri kelin, bokschi kelin, zolim kelin, diplomsiz kelin, cho'loq kelin, qo'shnini kelini toparmon kelin, otadan o'g'ilni ayirgan kelin, befarosat kelin, mahriga gelik so'ragan kelin, tuxum ham eplab qovurolmaydigan oliy ma'lumotli kelin, cho'rilikka kerak bo'lgan kelin, oilasini shantaj qilgan yovuz kelin, yan kelin kelganda kelinga atalgan hayitli zo'ravonlik kuchlagan kelin, uyqamog'day kelin. Xolamga kelin bo'lmayman, qishloq qizni kelin qilmayman. Kelinini quldek ko'radigan qaynona kelin qizingdek bo'la olmaydi. Soquv kelin bilan bir uyda yasholmayman, kelinimizni aldab yurgan ekan. Firibgar qaynona kelin, o'rni almashgan qaynona kelin, urushqoq qaynona kelin, la'natlangan oila kelin deydigan kelin bo'lib asli yuzini ko'rdim. Kelinchi deydimi? Narkoman kelin, to'yda tarsaki yegan kelin, zinoni kasb qilgan kelin, bokira chiqmagan kelin, chimildiqdan quvilgan kelin.